Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, YouTube kuzatuvchilari, Bodoning ashaddiy muxlislari. Bugun sizlar bilan vabshe katta shov-shuvlarga sabab bo'lgan Alp Motors'ni yangi ikkita brendini birgalikda ko'rib chiqamiz. Eng dolzarb bo'lib turgani, ya'ni ko'p so'rovlarga sabab bo'lgan uni narxi va qo'shib beriladigan komplektatsiyalari qanday xususiyatlarga ega va boshqa benzinli motorlardan qanday yaxshi afzalli tomonlari bor. Sizlar bilan bitta ko'rib chiqamiz. Videoni ko'rishdan oldin podderska qilish qo'llab quvvatlash esdan chiqmasin. Like va kommentariyani qoldirmaysizlar degan umiddaman. Qani ketdik. Ikkita yangi modelimizdan biri mana shu hisoblanadi. 2.5 tonnali mahluqsam ham adashmagan bo'lamiz. Nimagaki, birinchi bortini gapiradigan bo'lsak, uzunligi 225-ga, eni 135 qilib ishlangan va bortlarga gamma materiallar ishlatilgan. Mana ovozi ham yo'q. Sumka qilinganmi bu? Bort qalinligidan va og'irligidan yurganda stabilizatsiyani ushlab beradi va taqir tuqurni ancha oldindan ola quloqingiz ancha tinch ketadi. Tungi atrijatorlarda faqat men Alp Motors brendi tushirilgan motorlarda ko'rdim, ya'ni yangi motorlarda, qolgan benzinli motorlarda bunaqa atrijatorlar zavodskoy qo'yib ishlamaydi. Buni bozordan olib, o'zlari olib turib yopishtirib olgan bo'lishligi mumkin, lekin bunaqa atrijator bilan chiqmaydi. Bu bilan cheklanmagan holatda mana yozuvlarga, bitta e'tibor beramiz. Alp yozuvlari ramagacha urilgan. Bu degani sifat degani, ya'ni balonimiz 512 sayvon simli balon. Mana shu 9 bolt oddiy qotirilmagan, bular to'g'ri o'qqa borib qotgan boltlar hisoblanadi. Rama o'zi ham juda ham qalin qilib ishlangan, yaqinroq olib kelsangiz. Qalin, mana bir qarich va o'zi ham o'ta qalin qilib ishlangan ramaning tashqi tuzilishi ham. Yonlarida qo'shimcha sidinalari bor, o'zining sidinasi. Bak sig'imi 18 litr, yuzga atigini 5.5-6 rasod qiladi. Oldi faralari klassik uslubda ishlangan. Vilkalarimizgacha Alp Motors brendi urilgan. Bemalol ko'rib e'tibor bersangiz bo'ladi. 66 razmerdagi vilka hisoblanadi. Oldi baloni ham 512 sayvon simli balon. Pultlarga bitta e'tibor berasizlar. O'sha o'zimizda Captiva deymizmi, Cobalt deymizmi, o'sha pultlarda ochilib yopiladigan. Masofadan boshqaruvchi pultlari ham bor. Antifrizli bachok, bu panijini, pavijininiki va o'zini 5 ta skorusda harakatlanadi bu apparatimiz. Zadniy xodlargacha mavjud. Motorola xarid qilganinglarda bunga komplektatsiyasiga qo'shib beriladigan narsalar sanab o'taman. Bu barmoqlarim yetsa bo'ldi. Kaska, kurtka, balon kuruch, damkrat, zapaska balon. Yana jami shu kaskani aytdim. Komplektatsiya chiqib ko'p. Liboy bitta Alp Motors brendi tushirilgan motorola xarid qilasizlar. 500 kilolikdan tortib 4 tonnaligacha mana shu komplektatsiyalar qo'shib beriladi. Bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Buni sifatini hozir yana aytib o'tmagan joylarimiz bitta ko'rsatib o'tamiz. Resor, qo'sh resor, katta resordan qo'yilgan va tepasi resorni pruzinasi bor. Zadniy mosi ham KAMAZlarning zadniy mosidan qolishmaydi. Bitta tagidan ko'rsatib o'ting. Tepasi mana o'zini zapaska baloni turibdi. Nomer qo'yiladigan bo'lsa, svetchasi bor o'zini va zadniy mosi eng motorolni ikkinchi yuragi desigan bo'laveradi. O'ta katta qilib ishlangan. Bu modelimiz 1.5 tonnali Alp Motors'ta yangi modellardan biri hisoblanadi. Matvi, balotvi rangda, balonlari ham buniki 512 sayvon simli balon. Sifatida uncha farqi yo'q. Asosan farqi razmerida. Bortda razmeri, motori ham, porshinlari ham hamma yo'g'i bir xil. Buniki ham o'sha porshinning o'zi Yaponiyaning porshini hisoblanadi. Buni videoni oxirida ko'rsatib o'tamiz inshaalloh. Bu motor tepasi joylashgan bo'ladi. O'shaning uchun Japon yozuvlarini ko'rsatishda imkoniyati yo'q deb o'ylayman. Xo'p. Modelimizni chunki maqtagani to'g'risi tilaman bormaydi, chunki o'zi sifati motorning ko'rinishidan aytib turibdi. Bemalol kelib Bodoga murojaat qilib, pastdagi nomerlarga telefon qilsanglar, eng arzon optim narxlarda qilib beramiz. Asosan endi narxini aytib o'taylik. Bunimiz $2000, 1990 o'zi zavod narxi. Kep Qo'qonni o'zidan xarid qiladigan bo'lsanglar, undan ancha o'tib beriladi. Ya'ni demoqchi bo'lgan ancha ham qancha? $50, $100 farqi bor. Bu ham normal summa hozirgi kunda $50, $100 tushib berishadi. Xo'p, buni narxi esa $1750. Buni ham $5-10 tushib berishadi. Zavodda o'ziga kelsalar, ya'ni Qo'qon filialida. Filiallarimiz hozirgi kunda O'zbekiston bo'ylab 16 taga yetgan. Pastlarda asosan call centerimiz, hozirgi ishlab turgan call centerimizni nomerini qoldiramiz, ya'ni bitta call center. Call centerga telefon qilib, liboy sizga yaqin filialda nomerlarni tovlasanglar, ya'ni aloqa qilsanglar bo'ladi. Sizlarga nomerlarni va xarakteristikalarini
modelni tanishtirib berishadi. Hammaga rahmat, Automotors'ni uzoqlashmang.